Canda Allah bergan, qo'rqmay odam ola olmaydi. Hech ham qo'rqmay. Pichog'i bo'lsa o'ziga, lezvasi o'ziga, bo'yni qulog'i bilan bitta bo'lib ketgan bo'lsa ham o'ziga. U canda Alloh oladi, unutmang. Shunaqanday e'tiqodni mustahkam qilish kerak. Palonchi seni so'radi desa, uydan chiqib pisib o'tirib, chiqib, "Yaxshimisan aka, uka, nima qizman?" Shuning uchun birovlarni oldida tili qisiladigan, kalla egilmaydigan ishni qilmaslik kerak shuning uchun. Siz bilan men. Qimi? Ko'chada go'r yuring, musulmon egilib pismay yurmaydi. Hazrat Umarning rolilari tarqadi, kino o'ynagan, kinolardan chiqardi-ku qanaqadir. Bitta zaynaqli xor bo'lib yurganda, hassada mu gurutiga urib, de tikka yur, nimaga sen islomni xor ko'rsatyapsan dedi. Odam o'zini xokisor qilib, o'zini bir muhtoj qilib ko'rsatmaydi. Muhtojlikni Allohga ko'rsating, odamlar oldida tikka turing, go'r turing. Iqomatlik bo'shim kir birmas. Kibr degani o'zidan nimadadir past insonni mensimaslik va haqiqatni tan olmaslik bo'ldi, shu kibr xolos.